Nima xohlayapsizlar mandan? Aka, bonus qo'shib berishingiz kerak. Ha, bonus qo'shib beraman. 100 dollar deganmidingiz, 101, 100 dollar qo'shib berasiz. Ha, yo'q, 100 dollar yer yoniga qo'shib berishim kerak. Aytdingiz 100 dollardir. Yo'q, aka, 100 mingta bo'ladigan Короче, men bilmayman, 100 dollar Yo'q, berasan. yo'q, aka, qarang, eshiting. 100 mingta bo'lgan bo'laman diganimda, xudo xohlasa. Bo'lmaydi, yo'q. Yo'q, aka, o'zingiz bosib oling. Yo'q, qo'lingni ol. Kim? Shuna o'zingiz bosib Yo'q, olib yo'q, ketaman. 100 dollar berasan, ana keyin ketaman. 200 mingta bo'lsa 100 dollar beraman deganman, lekin aka, Kim yo'q mani, yo'q. Voy tavba. Emas, qiz emas. Mana menga sotyapsizlar, mana sotsanglar, haqiqatan ham bonus beraman. Mana 50 mingdan 50 mingdan bonus beraman. Telegramdan ham Aka, 50 ming, 100 dollar kelishganmiz, 100 dollar berasan, aka, короче. Ustiga yana 100 dollar beraman. Yo'q, sizni to'g'rimi? Yo'q, Bo'ldi, ne unaqa qilyapsan deb. Yo'q, aka, qarang. Maynim ishonib kelganda bu yerda. Yo'q, qarang, haqiqatan ham videoda aytganman, sizlar aytayotganingiz bo'yicha 100 dollar beraman deganman. Faqat 200 mingta bo'lishi bilan beraman deganman. 100 mingta bo'lganimda ham 100 dollar berganman, aka. Yo'q, qiz emas, hozir berasiz sizga. Yo'q. Ya katta topaman, aka, undan ko'ra olmay qo'ya qolaman. Ma, telefoningni. Prank, aka, prank. Yo'q. Bonus ham kerak emas, aka. Ay, yo'q. Kerak emas, aka. Ko'chib tordinglar. Tavba qildim. Bo'ldi, xudo xolasa 100 dollar. Ha, roziman, aka, mana 100 dollar. Aka, anaqani beraman, lekin mana bonus xudo xolasa, aka. Yo'q, aka, bonus ham kerak emas. Mana shuncha mana kamerani yoqib kelsam maylimi desam, hop deganligi mana aka. 50 ming so'm, 50 ming so'm bo'lishib olasizlar, xudo xolasa. Ko'rdim, o'sha Telegramdan ko'rib kelgan ekansizlar, Instagramdan. Aka, hazillashib deb prank. Bo'ldi, aka, joningiz sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Charchang, joningiz sog' bo'lsin.